Mehnat Qizg'aldon mahalladan podkloj uchastkani 121 mingga baraka qilsanglar bo'ladi. Hozir tez tushuntirib beraman. 3 urvinli bo'ladi. Hop 1.25 sotuvga tushgan. Podvol birinchi etaj, ikkinchi etaj, ichkarilar 100% podkloj bitirilgan. Hozir tez ko'rsatib beraman. Rasa yoqdi lekin sizlarga ham yoqdimi? Yozib yuboringlar kuxinning nabori. Mana mashina o'ziga 1,5 ming rasxod qilgan ekanlar. Tanish bo'lganiga, beganaga undan ham qimmat bo'ladi. Hop mana uchastkamizga kirdik. Oshxona bo'ladi. Mana 3 urvindan iborat. Hozir podvol bilan ikkinchi etajni ham ko'rsataman. Hop sanuzeldan mana shunaqa sanuzeldan yana 3 ta bor. Bu zal qismi bo'ladi. Orqa hovli ham bor, mana ko'rib turibsizlar. Yangi qurilgan uchastka. Pastki qavatga ham tushdik. Bu yerda mana bitta zal, bu yerda mana bitta xona bilan sanuzel bor ekan. Tepa qavatlarga ham chiqdik. To'g'risini aytaman, men bu yog'iga 1-2 sotuvga qanaqa uchastka qurishni bilaman. Mana ikkita xonasi bor bu yoq tarafda. Ham umumiy sanuzel, uchinchisi bu o'zi katta qilingan ekan bunisi. Bu yerda mana yana spanni bor. Kanalizatsiya, suv, svet, gazdan muammo yo'q. Butun binoyimiz mana to'pli pol qilingan ekan hammasi. Infratuzilmalari bog'cha, supermarket, masjid yaqin atrofda joylashgan. Mana shu uchastkamizni 121 mingga baraka qilsanglar bo'ladi. Egalarining raqamlarini ekranda qoldiraman. Aniq lokatsiyasi, rasmlarini Telegram kanalimga tashlab qo'ydim.